Buna hammasi Alloh tomonidan beriladigan narsa. Vaqtinchalik narsa bu Farhod aka. Toppa to'g'ri. Buni kimgadir o'rgatamiz. Buni orqasida kimdir foyda topadi-da, kimdir foyda topish uchun buni o'rganadi chunki. Va uni o'shani o'rgatayotganimizda biz oxirgacha o'rgatmasak, biz sababchi bo'lib qolamiz unga. Toppa to'g'ri. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Hozirda biz Toshkent viloyati Yuqori Chirchiqqa yetib keldik. Xudo xolasa bugungi video sizlar uchun foydali bo'ladi degan umiddaman. Nimaga deydigan bo'lsalaringiz, 3 ta o'rtoq 15 yasharlik bolalar hozirgi kunda uy sharoitida birlalashib 3000 dollar daromad qilishyapti. Ya'ni qo'ziqorin yetishtirishyapti. Undan tashqari 3 ta o'rtoq kelishilgan holatda, ya'ni uy sharoitida vanna ishlab chiqarishyapti. Ular qanday qilib ishlab chiqaryapti vannani? Necha yil garantiya berishyapti vannalarga hamda qanday bu 15 yasharli bolalar daromad qilyapti. Hammaga qiziq bo'lsa kerak. Do'stlar, omad deysizlar, bittadan like bosishni unutmaysizlar. Sizlarni ko'p kuttirmaymiz. O'sha 15 yasharlik mashhur bo'lgan ukamiz Abrorjondan sizlarga to'liqroq ma'lumot olishga harakat qilamiz. Kanalimizda mehmonlar 400 mingta bo'lishimizga juda ham oz qoldi. Like'ni bosib obuna bo'lishni unutmaysizlar. Tanish bilishlarga podlisha qilishni ham unutmaysizlar. Bo'lmasam biz videolarimizni boshladik. Behruz Mamatdagi ani vandan qoliblar qani Ferrari'ni qolipi? Aka yaxshimisizlar? Charchadingizmi? 170ga 70ga. Abror bek ichkaridami? Ha, ichkaridami? Bismillah. Eslaydimi? 170ga 72 qatda. Ya, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Keling Farhod aka. Abrorni charchamay ishlaysizmi? Ha, yaxshi, rahmat. Charchab qolmayapsizmi? Ha, sekin-sekin. Hey, mana yangilik, mana yangilik. Ko'paytirib yuboribsiz-ku, nima qilasiz? Xudo xolasa, bu vannalarni ko'paytiramiz, yangi dizaynlar qo'shamiz. Hozir yangi dizaynni o'sha qidiryapman. Kecha chiqaruvdim. Bolalar ichkariga olib kirib tashlagan o'xshaydi. Yangi fasonni qidiryapsizmi? Gap yo'q. Charchamayapsizlarmi? Ha, yaxshi, rahmat. Kattalashtirib yuboribsizlar-ku, xudo xolasa. Sekin-sekin bo'yapti hammasi. Bo'lyaptimi? Yaxshimi? Xudoga shukr. Tanzoningiz sog' bo'lsin. Bolalar shuni 5 minutga to'xtatsak bo'ladimi? Jitta suhbatim bor edi, Abrorbekni sal suhbatga tortaman. Abrorbek, endi to'g'risi yana keldik oldingizga, o'zingizdan yana chuqurroq, yana to'liqroq ma'lumot olgani keldik. Hozirda qanaqa fasonda vanna ishlab chiqaryapsiz? Bu ko'ryapsizki, 3 ta yosh bolalardan olibsiz, o'rtoqlarda. Endi hozir bular mana og'aynlarim. Bularga ham o'zim qo'limdan kelgancha birga sheriklikda ishlaymiz o'sha. Va bu bular ham birga hammamiz maktabda o'qiymiz. Sinfdoshlarim bo'ladi. Endi birga boshladik, birga ishlanib qolamiz. Hozir yangi dizaynlar qo'shganmiz. Yangi dizaynlarimizdan bu vannalarni bozordagi yoqqanini xolaganimizni olib kelib, xolaganini kimniki bo'lsa o'shani chiqarib bera olamiz. Kimga qanaqa razmer bo'lsa hozirda. Bolalar to'xtab turaylik. 1 minut to'xtab turaylik. Bo'ladimi? Hozirgi paytda 170 110 ga 110 ga biz o'zimizni yangi dizaynlarimizni qo'shdik. O'zimizni ishlagan holda o'zimiz yangi dizayn ideyalar qilib, o'sha yangi mana bu qoli vannaning o'ziga qanaqadir figuralar qo'shamiz. Har xil narsalar chiqarib ketamiz. Attraksion yangilik borki, yangilik qo'shilyapti, xudo xolasa. Bu vannaga endi. A bizni boshqa attraksionlar chiqazamiz. Qo'shimcha. Qo'shimcha. Bassenlar hozir qurilishlar ko'p bo'lyapti. Farhod aka, qurilishlar vodiy, voha davomi qurilishlarimiz cheksiz bo'lyapti-da. A bu qurilishlar ko'paygandan keyin vanna ham ko'payapti-da. Hozir bizga zakaz kelgani hozirgi paytda. A bu vanna bo'lyapti. Vannadan tashqari yana kimga misol uchun kimdirlar zakaz qiladi. Bassen attraksion, mana bu labolari, koronalari, isuzilarniki ko'p narsalar keladi. O'shalarni agar kerak bo'lsa kimnurga chiqazib beramiz-da. Biz zakazga qarab ishlaymiz. Shogirdlarimiz, shogirdlarni o'rgatamiz. Shogirdingiz bor. Hozir oxirgi syomka qilganimizda o'sha 15 tadan ortiq shogird bo'ladi. 15 tadan ortiq shogird bo'ladi. Hozircha bir 25 tadan 30 ta atrofida bo'ladi. 30 tadan bo'lyaptimi? 30 tacha shogird bo'ldi. Ha. Qirg'izistondan, Tojikistondan ham keldi dedi. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istondan ham kelyapti. Qozog'istonliklar va shogirdlarini ko'rib turgan bo'lsa, assalomu alaykum hammaga. Bular ham xudo xolasa ishlarini boshlashgan. Shu ishlarni
Maşa vanna biznesini Qozog'istonda borib qilyapti. Qozog'istondan kelib, bizaga o'rganib, o'sha o'rganganini borib o'sha yerda qo'llab, o'sha mashin vanna chiqarishga erishyapti-da ular. O'rganib ketishgan shogirdlari. Qirg'izistondan ham qolib, vannalar har xil. Hozir xudo xolasa mashin 2-3 kun orasida Qirg'izistondan yana katta partiya zakaz olamiz biz. Xudo xolasa mashin katta partiya zakaz olamiz. U ham u domlaga ekan da, hozir Qirg'izistonda ham domla ko'payapti. Domlarni endi qurishni boshlayotgan ekan. Uji vodiy vohadan o'tib Qirg'izistonga o'tayapti. Endi to'xtang, shu gapingizda bitta yolg'on aralashib qolganga o'xshayapti-da. Siz ko'ryapsanki, mana 3 kishisizlar. 3 ta o'rtoq, unaqangi katta abyomda ulgimaysiz-da. Masalan, bitta domga bitta o'sha dom qurayotgan biznesmen deylik, o'sha akalarimiz domiga deylik 200-300 ta vanna tushadi-da. 3 kishi qanday qilib ulgutasizlar uni? Endi bizani shogirdlarimiz bor. Bu hozir 2 ta og'aynim, bular sinfdoshlarim, 2 ta sinfdoshim men bilan birga ishlayotgan bo'lsa, bundan tashqari yana 3 ta sinfdoshim bor. Ularni ham o'rgatganman. Hozir bugungi partiyamiz mana mana shu hozirgi 29 ta ofshi vannamiz, 29 ta vannamiz. Bugun chiqib ketish kerak edi Farhodaga shu syomkaga qoldi. Undan tashqari yo'llarimiz qor. Qor tufayli o'shanga ertaga xudo xolasi ertalabdan chiqarib yuboradigan bo'lib, mashin vannalarni bugun qop ketdi. Tanjoni hisob bo'lsin. Demak, o'sha shogirdlaringizga masalan katta abyomda partiyalarni olyapsiz-da, sen 20 ta yasa, sen 30 ta yasa, o'rtalaringizga sen 15 ta yasa deb turib, obshiy katta partiyani o'rgatgan shogirdlarimizga vodiydan, voqadanmi, o'zlari o'rgangan shogirdlarimga, misol uchun, ularga ham zakaz beraman. Menga keladi, menga misol uchun katta abyom keladi, lekin men unga ulgura olmasam shogirdlarim bilan birga chiqasaman. Men ishlagan katsistoni shogirdlarim ham qila oladi. Misol uchun mana men bu 120 ga 120 vannamizda. Bu 120 ga 120 ni vannani men qandoq chiqarayotgan bo'lsam, hozir og'irligi, katsistosi, sifati qandoq bo'layotgan bo'lsa, shogirdlarim ham xuddi shunaqa chiqara oladi. Demek shogirdlarga hammasiga bo'lasiz. Keyin hammasidan yig'asiz-da, o'sha akamizga optim abyomni yetkazib berasiz. Kimga misol uchun, mashin hozir bu akril vanna hisoblanadi. Hozir bu bozor tortayotgan vannalar. Hozir hamma domlarga mashin vannalardan qo'yibdi. Domga. Misol uchun xonadonlarga ham qo'yilyapti. Buni kichkinalari ko'proq xonadonlarga dushavoy kabina qilinyapti. Dushavoy kabinaga ko'proq olinyapti xonadonlar. Agar domla bo'lsa, domlaga mana uglovoy vannalar, kattalari, kichiklari farqi yo'q. Hozirgi domla xonalari katta, zo'r chiqyapti. Va undan tashqari bu vannani foydasi katta. Oldingi misol uchun og'ir vannalar bo'lsa, polimer, ana chugun vannalar bo'lsa, bu unaqa chugun emas. U chuguningizga rasxotingiz ketadi. Yonini yopasiz. Birinchi navbatda. Mana bu yonini afishka qilasiz, g'ish terasiz, bolalarni ishlatasiz. Va un pulini to'laysiz. Undan tashqari uni misol uchun domni 9-etaj, 10-etajda bo'lsa, bu vannani olib chiqishingiz kerak. A bu vannani nima u ko'tarib ketasiz? Bitta o'zi mana ko'tara olaman bitta o'zini. Ya oldimga bitta sherigim bo'lsa, ko'tarib bemalol olib chiqib keta oladi. Demak, ustalarga qulay bo'lyapti bu dom quryotgan akalarimizga. Ustalarga ham, oluvchi aholiga ham qulay bo'yapti. Uyiga bemalol sifatli, bezarar inson hayotiga toza mahsulotlar ishlab chiqarilyapti. Ha. Endi bunga masalanda hozir tushundimki, demak bu narsalarda o'sha quruvchi akalarimizga ham qulay tushyapti. Biz qanaqangi pateriya bo'lmaydi, sinmaydi. Keyin hali g'ish bilan urash, ortish rasxot bo'lmaydi. O'zini men adashmasam, mana undaqangi qo'llari buni afshikasi bo'ladi. Afshikasi tagida yopadi. Plastmasa bo'ladi bu ham. Mana shu vannani mahsulotidan bo'ladi. Bunimizni bu mana bu oyoqlarni ham yopadi. Ham buni kerak vaqt olib yana joyiga qo'ya olasiz. Yengil. Men bitta o'zim ko'tara olmayman-ku Farhod aka. Bitta o'zim. Yana bitta sherik. Endi buni tagini tozalashingiz mumkin. Azgina nimadir o'zgartirish kiritsangiz ham bu vannangiz ham turaveradi. Buni misol uchun remont ham qilsangiz bo'ladi. Remont ham qilsa bo'laveradi. Bemalol. Siz mamini o'raganingizda mamitga bitta narsa qotiriladi. Bitta klipsaga qotiriladi bo'ldi Farhod aka. Qoyil Avrorbek gap yo'q. U misol uchun u chugun vannalarni hozir g'ishini endi buzishingiz kerak. G'ishini buzib, uni ko'chiraman siz uni urganingizdan keyin ketadi-ku. Buni ham shunday qo'lingiz bilan olasiz.
Kuliz bilan organ izden ki endi baribir bir ikkita teyip geçişler var. Bu narsa suga tushib ketishi var. Buni remont qila olasiz. Uni remont qila olmasangiz ham. Siz yana yangi vannaga pul to'lamaysiz. Mashina o'ziga pul to'lanadi, lekin restavratsiyasiga unaqa katta pul bo'lmaydi. Ha, remontiga. Demek, har tomonlama qulay vannalarni ishlab chiqaryapsizlar. Uchta o'rtoq. Qoyil. Endi Abrorbek, ko'ryapsizki, siz bitta vanna ishlab chiqarish bilan to'xtalmagansiz-da, qo'ziqorinlardan yetishtiryapsizlar. Ha, xudo xolasa, u qo'ziqorinlar endi yangi o'rganib chiqdik. Uni ham o'zi odam bir 7 yil, 6 yil, 7 yildan beri shug'ullangan. Endi men o'zim qiziqib o'sha biznesni bitta qilib ko'rdim. Bu hozir endi yangi birinchi partiya hisoblanadi. U birinchi partiyadan ozgina mahsulotlarni sotdik. Qanchalik sir bo'lmasa? Endi 600-700 dollarlik mahsulot sotdik. Qoy, mashalloh. O'zi doim qanday samimiysiz-da, uka, nima, ko'sta emasin ilohim, hammaga sizdaqa farzand bersin ilohim. Ko'ningizda aytaverasiz-da, shunaqa deb. Abrorbek, endi buni kelingda bir garantiyalarini, sinovlarini o'tkizsak. Oldin kelib bir sakrab ko'rganmiz, sinmagan. Hozir ham birortasi sakrab yoki bir narsa qilib ko'rsatib bering, ishonch uchun. Bo'ladimi Abrorbek? Pul uradi, men o'zim 50 kiloman. Aha. Tortilganmiz taroziga. Hozir endi 1-2 kilo sal semirgan bo'lishi mumkin. Atak bu sinmaydi. Mana misolchiman, 50 kiloman chiqdim. Aha. Chiqqandan keyin sakrab mana. Vannaga qishdi nima qilmadi hali? Katta odam chiqib, men chiqsam sinmaydimi? Yo'q, siz ham chiqsangiz sinmaydi. Sinmaydi? Ushlab turing bo'lmasa. Men chiqib qulingiz olamiz. Qulingiz to'sib qolyapti. Mahkam ushlaysiz, tushib ketmasin. Xohlasangiz mana bunisiga chiqib ko'ring. Bittamga chiqib ko'ray-chi. Siz ham chiqdingiz bunga. Siz necha kilosiz? 83 kilodan oshig'idim. Ana 83 kilo. Yaxshi. Qaysinga chiqay endi? Xohlasangiz bunga chiqib ko'ring yana. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? Farg'onalik akalarimizga ketadiganmidi? O'zimizga ketarkan yaxshiroq sinaylik. Pishiqligi zo'r. Necha yil garantiya beryapman dedi? Ha, bunga 2 yil garantiya beramiz. Bunga 2 yil. Bunga 2 yil garantiya beramiz. U 2 yil garantiyasining ichida nimalar kiradi? Misol uchun, mana bu kraskasi, bu o'zini kraskasi bo'lsa, mana shu joyida defekt qolgan bo'lsa, yoki misol uchun bularni qiladigan ishi, buni kraskasi ko'chishi bor-da, u bizning aybimiz bo'lsa, biz mana shu narsani remont qilib bera olamiz. Xuddi o'sha olgan mijozga bu narsani to'g'irlab bera olamiz. U garantiyaning ichida. Agar o'zi sinib yo ustiga nimadir tushib ketgan bo'lsa, nimadir orqali ular mijoz sababchi bo'lsa, sinishi yoki boshqasiga qanaqadir defekt bo'lishiga mijoz sababchi bo'lsa, u garantiya berganimiz uni remont qilib bera olamiz, uni alohida kelishiladi. Narx kelishilgan holatda qilib beramiz. Narx kelishilgan holatda qilib beramiz. Xo'y. Demak, sizga zakaz bergan o'sha dom quradigan akalarimizga ham bir qulaylik bo'lgan ekanki, garantiyalargacha bor. Cho'yonlar sinsa qayta o'na bo'lmaydi, o'sha tomonlarga ham plus bo'lgan. Endi hozirgi domlarga qurilayotgan o'sha biznesmen akalarga bu vannani qulaylik tarafi ko'p. U polimer vannadan, vodiydan, vohadan bir ikkita klientimiz bor. U ikkita klientimiz oldin polimer vannalar bo'ladi. U polimer xuddi mana shu mahsulotdan i yana boshqacha nimadir qo'shiladi-da, o'zini qo'shiladigan narsasi bor. Ulardan ham chiqara olamiz. Faqat bozor tortayotgan narsa, mijozlar ko'p xarid qilayotgan narsa mana mana shu akrel vanna bo'ladi. Bu biznesmenlarga domlarga bu tepaga olib chiqishga birinchidan qulay. Narxi ham hamyon bo'lib, keyin remont ham qilinadi, garantiya ham beriladi. Ha, eng sifatligi mana shu. Sifati hozir mana shu bo'yapti. Nomerading. Gapi. Akril vanna hisoblanadi. Akril vanna hisoblanadi. Abrorbek, endi meni qadrdon obunachilarim bor. Qirg'izistondan, Tojikistondan, Qozog'istondan kuzatishadi. Agar ko'rishayotgan bo'lsa, mana kommentariyaga yozishadi. Kim qattanligini yozib olsang, iltimos. Mana shu ukamiz uchun agar o'rganamiz desa. O'rganamiz desa. O'rgatasizmi? O'rganamiz desa, astoydil qiziqayotgan bo'lsa, o'rgataman. Misol uchun, menda hozir ko'p zakaz olsam, aytdim, boshida aytib o'tdim. Shogirdlarimga ham zakaz beraman-da chunki. O'zingiz ulgurmaganingizdan. O'zim ulgurmasam, shogirdlarimga ham zakaz beraman. Ular orqali chiqazadi. Ham ular ham foyda topadi. Ham zakazga misol uchun domlarni ham kelishib yopalamiz biz. Ha, demak, domlarni bemalol vanna bilan ta'minlab beramiz. Siz daromad qilasiz, shogirdlaringizdan birgalikda kamandan hamma ko'tarilyapti.
Endi bu o'rgangandan keyin hammada savol tug'ilishi mumkin. Savol tug'ilsa agar bemalol telefon qilishingiz mumkin. Yana bitta savolim bor, qiyin savol bu. Ko'pchiligida bo'ladigan uchraydigan savol bu. Mahsulotlarni qayerdan olsam bo'ladi deydi. Mahsulotlarning hammasi o'zimizda bor, birinchidan. Bu o'zimizdan, misol uchun bizga o'rgangan odam bizdan chiqib ketayotganda ham mahsulotini mana shu joydan olib ketishi mumkin. Mahsulotini ham o'zingiz yetkazib berasiz. Mahsulotini ham o'zim yetkazib beraman. Misol uchun boshqa vannachi yoki shogirdlarimizni ko'rib turgan bo'lsa, biz hammasini mahsulotlarini yetkazib bera olamiz. Bu yoqqa kelishi shart emas. Kelishi ham shart emas. Prosta karta orqali pulga tashlaydi. Ben maşinaya salıp hem cönete ver olamam. Ha, ben avasa buldum. Benim olarak avasa buldum. Tancani sağ olasın. Şimdi yine bir sual bilen yüzlenemem de. Hiç kanaka sır asrar yaşırıp kalınmaydı mı? Yok, bu vannada hiç kanaka sır asrarı yok. Birinciden pulumuzu halalla olamız. Örgütemiz. Buna hamasa Allah'tan umundan belirlediğin narsa. Vaktin çelik narsa bu farkıdaki. Toppa doğru. Buni kimgadir o'rgatamiz. Buni orqasida kimdir foyda topadi, kimdir foyda topish uchun buni o'rganadi chunki. Va uni o'shani o'rgatayotganimizda biz oxirgacha o'rgatmasak, biz sababchi bo'lib qolamiz unga. To'ppa to'g'ri. Tanjoningiz sog' bo'lsin Abrorbek, charchamayman deyman. Rahmat farqotingiz bolalar, hammalaringizga omad tilayman. Ustozlaringizga, ota-onalaringizga kattakon rahmat deyman. Xudoyim barakotlar bersin ishlaringizga, charchamanglar. Iloyim mana do'st akalar firma o'sha dom qurayotgan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa ham, eng gilamnisi nomera deymiz. Qozog'istondanmi, Qirg'izistondanmi, farqi yo'q, Tojikistondanmi o'rgatamiz ham katta abyomga ham ishlaveramiz. Bizada shogirdlarimiz ham ko'p. Qancha abyom bo'lsa, o'shancha abyomni ham chiqarib bera olamiz. Bemalol. Necha yoshingizdan boshlagansiz? 13 yoshimdan boshlagandik. 13 yoshidan boshlagan, chunki Maşette kevap durum, yo batta basıdı. Nerede? Kuzukarın. Kuzukarın yetiştirilirken joyda, uşitte yuvat yuvat durup, assalamu aleyküm, nusuyum ki geldim de. Uşun ne işleyim ben? Bana hazır 2 yıl bugün bu ise. 15 yaşında. Otuzda şagird var, uşu. 15 yaşar bal hani. Dostlar, Xudo xolasa, uşu Toshkent vilayatida yukarı tır çıktı. Ülkemiz bana bu tamamda nimalar, fasonları, bu tamamda tayyor bugünleri. Kelasizlar, qolgani joy bor, hamma narsani necha kunda o'rgatib qo'yasiz? Endi bu yoqqa keladi, bu yoqqa kelganda shu bitta narsasini aytmaymiz. Shu shogirdlar kelgandan keyin yotoq joyi deb savol tug'ilishi mumkin. Yotoq joyi shu kvartira topib beriladi, mana shu yaqin atrofda mahallaning ichida bor va yeb ichishi mandan. Ha, yeb ichish sizdan bo'ladi. Yeb ichish mandan. Qolgan xarajatlar. Joyni ham gaplashib beradi. Joyni ham gaplashiladi. 10 kun, 15 kunda o'rganib keta oladi. Qiziqqan bo'lsa bemalol telefon qilib aloqaga chiqishingiz mumkin. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr. Mana shu misol shu mana hozir ko'rib turgan qolipingizni siz o'zingiz chiqarishingiz mumkin mana. Kim o'rganmoqchi bo'lgan bo'lsa, o'zingiz mana shu qolipni chiqarishingiz mumkin. Shu narsani mana shu kelib, qo'l mehnati bilan hammasini o'zingiz polni ko'rasiz. Mana shu narsani o'zingiz tayyorlab oladigangacha chiqarib ko'rsatamiz biz. Boringizga shukr. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Allohga shukr etsin. Charchamayman deymiz. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling.